Bugungi darsimiz 5-sinf adabiyotidan Hamid Alimjon. Hamid Olimjon 1909-yilning 12-dekabrda Jizzax shahrida dunyoga kelgan. U shoir, dramaturg, olim va jamoat arbobi sifatida faoliyat yuritgan. O'zining Ko'klam, Tong shabadasi, Daryo kechasi, O'lka, Baxt nomli to'plamlari bilan o'zbek adabiyoti rivojiga munosib hissa qo'shgan iste'dodli sohiblardan biridir. U 1944-yilning 3-iyulda vafot etgan. Shoirning onasi Komila aya xotiralaridan: bolaginam yoshligidan boshlab cho'pchaklarni tinglagani tinglagan. O'zi ham erta-yu kech nimalarnidir yozgani yozgan edi. Uning qistovi bilan men kechalari ertak aytganim aytgan edi. U men aytgan ertaklarga miriqmay turib uxlay olmasdi. Xalqning g'aroyib ertaklariga juda qoyil qolardi. Unga alohida manzur bo'lganlari gashti bilan hech necha kunlar lol bo'lib yurar edi. Men o'sha yillarda Hamidni qiziq-qiziq ertaklar aytib uxlatardim. Hozir bo'lsa o'g'lim yozgan ertaklarni, dostonlarni o'qib uxlayman. Zavqli mutolaa. O'zbekiston. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chopar urib gullagan bog'in, o'par edim vatan tuprog'in. Odamlardan tinglab hikoya, o'sar edi shoirda g'oya. Daryolardan kuylab o'tardim, ertaklarga quloq tutardim. Hammasini tinglardim, ammo o'xshashini topmadim aslo. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. O'zbekiston deya atalur, uni sevib el tilga olur. Chiroylidir go'yo yosh kelin, ikki daryo yuvar kokilin. Qorli tog'lar turar boshida, gul vodiylar yashnar boshida. Chor atrofga yoyganda gilam, aslo yo'qdir bundayin ko'klam. Tog'lardagi qip-qizil lola, bo'lib go'yo yoqut piyola. Buloqlardan uzatadi suv, el ko'zidan qochadi uyqu. Dalalarda boshlanadi ish, boshlanadi ijod va turmush. Bundan kundan kunga o'sadi paxta, barg chiqadi har bir daraxtda. Olmazorlar gulin to'kadi, meva bog'lab shoxin bukadi. Shaharlarda ishga chiqib el, odam bilan to'lar tekislik. Hammasining bir istagi bor, hammasi ham xursand, baxtiyor. Bu o'lkada har narsa bordir, ko'rmaganlar doim xumordir. Amu bilan Sirdan suv ichgan, Zarafshonni loylatib kechgan. Chavandozlar bordir bu elda, bahor chog'i pishqirgan selda. Arg'umoqlar qoshiga bordir, bu shundayin ajib diyordir. Dalasida o'smas tikonlar, cho'llarida chopmas ilonlar. Qush uchganda kuymas qanoti, odam o'tsa qurimas zoti. Chanqov qolib yo'lovchi o'lmas, har bunchaki boshkesar bo'lmas. Kulbalarni kelib bosmas qum, go'daklarni yutmas och o'lim. Odamga baxt atoli yordir, bu shundayin ajib diyordir. Bunda bulbul kitob o'qiydi, bunda qurtlar ipak to'qiydi. Bunda ari keltiradi bol, bunda qushlar topadi iqbol. Bunda qorning taglarida qish, bahor uchun so'ylaydi olqish. Bir o'lkaki husnga boydir, uning eng zo'r ko'zgusi oydir. Bir parcha o't bo'lib unda kun, paxtasida ishlaydi har kun. Botirlari kanal qazadi, shoirlari g'azal yozadi. Kuychilari o'qiydi yalla, juvonlari aytadi alla. Pazandasi yopadi shirmon, qarilari kutadi mehmon. Bu shundayin ajib diyordir. Shuning uchun tinchdir ul ko'ngil, shuning uchun osoyishdir ul. Shuning uchun samonda yotmas, shuning uchun sovuqda qotmas. Yovlarga osmon tutundir, shuning uchun bag'ri butundir. Shuning uchun yopilmagay xas, shuning uchun kiyinar atlas. Shunday o'lka doim bor bo'lsin, shunday o'lka elga yor bo'lsin. Omon bo'lsin og'ayinlari, omon bo'lsin do'stlarning bari. Doim bo'lsin davlati omon, shunday bo'lsin bu butun jahon. Shaftolizor bog'larni ko'rdim, gul ko'kargan tog'larni ko'rdim. Mehr qo'yib o'pgan sari oq, oppoq bo'ldi bu aziz tuproq. Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda.